davriy sistema va davriy qonun 55 beshinchi test n demak bosh kvant soni ga teng bo'lgan va orbital qiymati 2 ga teng bo'lgan pog'onachada beshta plyus 1 taqsim ikki spinli va ikkita minus 1 taqsim ikki spinli elektron bo'lgan element atomida magnit kvant soni 0 bo'lgan nechta elektron bor Xo'p, oxirgi elektrondan boshlaymiz demak oxirgi qavat berilgan bizaga uchinchi qavat n 3 ya'ni bosh qon uchga tengligidan bildim buni l ikki degani bu l bu orbital qiymatlar s uchun 0 bo'ladi p uchun 1 bo'ladi d uchun 2 bo'ladi va f uchun 3 bo'ladi bundan bilib olishimiz mumkinki orbital qiymati bu lni qiymatlari ikki bo'lgan paytda bu 0 d bo'ladi ya'ni 3 d bo'lishi kerak va uch dda uch dd 5 ta yacheyka bor 1 ta, ta, 2 3 ta, 4 ta, 5 ta. shu yacheykalarda demak beshta plyus 1 taqsim ikki spinli ya'ni to'g'ri yo'nalgan spinli elektronlar bor va ikkita minus 1 taqsim ikki teskari spinli mana bunaqa elektronlar bor demak bu uchda 7 degani 7 ta elektron bo'ldi ho'p uchda yetti uchinchi dsida ta elektron bo'lsa to'rtinchi davrni 7-chi d elementiga to'g'ri keladi bu chunki bundan oldin 4 ta to'rttasi ikki da ho'p qaraymiz mana 4 ta 4 to'rtinchi davrda 2 ikkita element bor kaliy kalsiy va 7-chi d element 1 2 3 4 5 6 7 kobalt demak kobeltni elektron konfiguratsiyasi bo'lishi kerak bu yigirma yettinchi element ho'p bizga aytyapti element so'ramagan demak element atomida magnit kvant soni nol bo'lgan magnit kvant soni nol bo'lishi uchun bu, bu sda demak bor nol va pda ham bor nol eng qizig'i p da ham bor nol va dda ham bor nol va fda ham bor nol lekin kobaltda f qavatchani o'zi yo'q ungacha elektron bormagan xop demak hammasida bor nol xop eng yaxshisi elektron konfiguratsiya yozib olish kerak bunaqa holatda demak bir s ikki ikki s ikki ikki p olti uch s ikki uch p olti to'rt s ikki uch d yetti bir sda ikkita elektron bor va buni hammasi demak nolda joylashgan mana bunda joylashgan ikkita elektron nol ha, da, demek, magnit kvant sonida shu yacheykada joylashgan ikki da ham xuddi shunaqa demak bunda ham s da magnit kvant soni baribir nolga teng ikki da faqat o'rtadagisi nol ya'ni ikkita elektron bunda ham uch da ham xuddi shunaqa ikkita elektron uch da ham xuddi shunaqa ikkita elektron va s da ham xuddi shunaqa ikkita elektron ho'p uch dga qaraymiz endi o'rtadagisi 0, bu plyus bir plus ikki minus bir minus ikki minus ikkida ikkitadan -e elektron 0 da faqat bitta elektron Demak, bunda bitta elektron 0 da. hali juftlashmagan demak nechta bo'ldi 1, 2, 3, 4, 5, 6 oltita 2 bu 12 degani plyus bir o'n uchta elektron bo'lish kerak 13 ta elektron 0 magnit kvantsonli yacheykalarda joylashgan demak 0 magnit kvantsonli yacheyka sd ham bor pd ham bor dd ham bor o'rtadagi yacheykalarni eng o'rtadagisi 0 bo'ladi har doim sd o'zi bitta bo'lgani uchun 0 ga teng pd de demak o'rtada bitta ikki chetida yana bittadan yacheykalar bo'ladi D dd esa xuddi shu mana bunday bo'ladi 5 ta beshta bo'ladiku dd yacheykalar ikkita chekkada va yana o'ng on yon yonboshida ikkita chap yon yonboshda ikkita bu minus bir minus 2 plyus bir plyus ikki ya'ni mana bu orbital qiymatini minusdan to plusgacha bo'lgan qiymatlarni qabul qiladi masalan p bir bo'ladigan bo'lsa minus birdan to plyus birgacha bo'lgan sonlar o'qidagi qiymatlarni qabul qiladi d bo'ladigan bo'lsa minus ikkidan to plus ikkigacha minus ikki minus, minus bir nollus bir plyus ikki f bo'ladigan bo'lsa minus uchdan to 3 uchgacha lekin f kobaltda yo'q demak o'sha claro uchun ta elektron degan d javobni qabul qilamiz